Assalomu alaykum, hurmatli choynakning qopqog'i YouTube kanalining muxlislari. Sizlar bilan doimgidek Sherzod va bugun haqiqiy eksklyuziv. Chunki bugun byudjet sinfidagi subkompakt shahar krossoveri Chevrolet Trackerning yangi avlodini sizga taqdim etamiz. Ana endi ko'proq zamonaviy shahar krossoverlariga o'xshab turibdi. Shunday, biz uchun notanish bo'lgan davlat raqam belgisini qotirish uchun joylar va shu yerning o'zida tugma orqali yukxonamiz ham ochiladi. Albatta, sizning e'tiboringizni mana bu bamperdagi sensorlarga ham qaratib ketishim kerak. Demak, avtomobilning orqa qismida Parktronic bor, orqani ko'rish kamerasi bilan birgalikda ishlaydigan. Sig'mayapman. Avtomobil subkompaktligini hisobga olsak, bu ko'rsatkich ochilishi yomon emas va albatta yukxona, yukxonaning hajmi oldingi avlodga nisbatan bir necha kubga kengaygan va bu vizual, ya'ni ko'z bilan ko'rish mumkin bo'lgan o'zgarish, ya'ni u ko'rinib turibdi. Komplektda poliklar bo'ladi albatta. Bu ham katta o'zgarish desak bo'ladi. Yaxshi shumka qilingan, mana bunday Vors bilan shumka qilingan polka ostida dakatkamiz bor, ya'ni to'la qonli disk emas, 80 km/gacha tezlikda shina montajga yetib olish uchun yetarli bo'lgan sharoit yaratilgan. Qolgan komplektatsiyalar, masalan, mana bunday avariya uchburchagi haqida ortiqcha gapirib o'tirmadim. Polkamiz bor, avtomobilning yukxona qopqog'i elektroprivod bilan jihozlanmaganiga yarasha ruchka doimgiday yo'q. Axir bu byudjet sinfidagi krossoverku, unda ruchka nima qiladi? Demak, yaxshilab kuzovni ushlab, qo'llarni kir qilib, bagajnikni yopishimizga to'g'ri keladi. Biz esa avtomobilning eng qiziq qismlaridan biri bu albatta texnik qismga o'tamiz, lekin videoni perimotka qilishga shoshmang, chunki salonga o'tganimizda sizni qiziqarli bo'lgan tafsilotlar kutmoqda, o'zgarishlar bor. Texnik tafsilotlar hammaga qiziq. Kapot ostida nima bor ekan? Kapot ostida doimgidek pnevmatik yoki gidravlik tirgovchilar yo'q. Otash kurak bor, uni tirab qo'yamizda va Turbo SIDI degan yozuvni dvigatel qopqog'ida o'qiymiz. Demak, avtomobilimiz turbo dvigatel bilan jihozlangan. Demak, yangi avlod trekerini biz nima deb ataymiz? Tracker Turbo yoki Turbo Tracker, kimga qanday qulay bo'lsa. Aslida kapot ostida 1 litr hajmga ega bo'lgan 125 ot kuchi quvvati beruvchi 6 pog'onali avtomatik transmissiya bilan juftlikda ishlaydigan dvigatel o'rnashgan. Ushbu dvigatel avtomobilimizni taxminan 12 sekundmi 11 sekundda 100 km soat tezlikka yetkazishi mumkin. 1200 kg'dan salgina og'ir bo'lgan avtomobil uchun dinamik ko'rsatkichlar menimcha hozircha yetarli, lekin mishmishlarga qaraganda tez orada O'zbekistonda kattaroq hajmli, azgina bo'lsa ham kattaroq hajmli va quvvati ko'proq bo'lgan dvigatel bilan jihozlangan trekerlar kelar emish. Vaqti va sanasini ma'lum qilib o'tirmayman, hozir aytib o'tirmayman, axir bu mishmishku mishmishlarni tarqatish yaxshi emas, lekin kelganida albatta bu haqida xabar beraman. Ha, aytgancha dvigatelni tasvirlading, bu jonivor qancha benzin yeydi demaysizmi? Savol bersangiz javob beraman-da. Avtomobil dvigateli reklaming bo'yicha 5,5 litr benzin sarf qilar emish. Bu endi mening tushunishim bo'yicha aralash siklda, ya'ni trassa va shahar siklida. Agar shaharda bo'lsa, taxminan 6-6,5 litr yeyish ehtimoli bor. Ushbu sarf xarajatni yana ham tushirish mumkinmi? Dvigatel qanchalik ishonchli degan savol sizni qiynayotgan bo'lishi tabiiy. Avtomobillar avloddan avlodga o'zgargan sari dvigatellar tipida atmosferalidan voz kechib turbinali dvigatellarga ko'proq va ko'proq murojaat qilinmoqda va turbinali dvigatellar haqida ko'pchilikda shubha bor. Ushbu dvigatellar ishonchsiz, tez buziladi degan shubhalar bor. Bu aslida foydalanuvchilarning o'zining aybi. Sababi ular eski atmosfera bosimida havo so'rib oluvchi dvigatelni qanday parvarish qilsalar, bunisi ham turbinali dvigatel ham xuddi shunday parvarish talab qiladi deb o'ylash. Elektrousilitel bilan jihozlangan rul kolonkasi bor. Biz uchun odatiy bo'lgan podveska tipi mavjud. Menimcha texnik tafsilotlar yetarli va eng muhimi, boya aytib o'tganimdek, tormoz tizimida o'zgarish katta. Orqada barabanli emas, diskli tormozlar paydo bo'lgan. Men uchun bu avtomobilni ijobiy tarafga o'zgarishi deb baholayman. Endi meni bo'yimni hisobga oling. 1.90 bo'y bilan joylashgan bo'lsam, o'rta hisobdagi bo'yga ega bo'lgan inson bemalol joylashib
qulay ketishi mumkin. 3 kishi qanchalik qulay joylashadi bilmayman. Endi avtomobilning subkompakt ekanligini unutmaymiz. Va mana bu markaziy tonelga ko'zimiz tushadi va texnik tafsilotlarda sizga avtomobil old privatda ekanligini, uni faqatgina old g'ildiraklar olg'a boshlashishi haqida ma'lumot berishni unutganimizni esladim. Lekin unda tonel nima keragi bor? Demak, bu yerda magistrallar o'tgan bo'lishi mumkin. Shunday bo'lsa ham, tonel unchalik ham baland emas, 3-chi passajir katta noqulaylik sezadi deb o'ylamayman. Ana endi sizda tug'ilayotgan savol va kommentariylarda g'azabingizni sochayotgan muammo. Kommentariylarda darg'azab kommentariyingizdan so'ng ushbu Tracker Turbo'ni qaysi avtomobil bilan solishtirishimiz kerak ekanligi haqida o'z fikringizni bildirib ketishni unutmang va albatta Choynakning qopqog'i YouTube kanaliga podpisatsiya knopkasini topib, podpiska tashlab qo'ying. Bu muhim. Albatta like'ni ham bosib qo'ying. Agar siz like bossangiz, videomiz ko'proq tarqaladi, obunachilarimiz safi kengayadi, mening ishlashga ishtiyoqim ko'payadi va siz uchun ko'proq va ko'proq qiziqarli, eksklyuziv, foydali videolarni qilishda davom etaman. Rahmat. Ikkinchi qatorda qulayliklardan nima bor? Albatta, ikkita USB port bor, markaziy flafon bor, u ham diod chirog'i bilan jihozlangan. Xudoga shukr, galogen chiroqlardan mana bu yerda voz kechishibdi. Yoqimli taraflardan podlokotnik bor. Eski versiyada menimcha podlokotnik yo'q edi. Mana bunday rezina elementlar bilan jihozlangan ikkita podstakanik bor. Afsuski, suyangichlar sozlanmaydi. Ular xuddi shunday pozitsiyada qotadi va faqatgina taxlab qo'yib, yukxona hajmini kengaytirishingiz mumkin bo'ladi. Umuman olib qaraganda minimal darajada komfort uchun kerak bo'lgan narsalar bor. Agar mana bu yerda o'qish uchun chiroqlar bo'lganda, men umuman xursand bo'lgan bo'lar edim. Lekin afsus, aytgancha, mana bu yerda ko'rib turganingizdek, airbag, mana bu yerda ham mening ortimda ham airbag yozuvlari bor. Demak, avtomobilimiz minimal komplektatsiyada ekanligini hisobga olganimizda ham bu yerda 6 ta airbag bor ekan. Demak, xavfsizligingizdan xavotir olmasangiz bo'ladi. Yo'g'i Allohga tavakkal. Do'stlar, avtomobilning narxini ko'pchiligingiz kutyapsiz. Bilaman. Bu yangi avlodning narxi, bundan oldingi avlodning narxi, ya'ni 222 million so'm atrofida qolishi kutilmoqda. Ya'ni undan oshib ketmaydi degan gap bor. Umid qilamizki, bu mishmishlar va tasdiqlanmagan gaplar o'z tasdig'ini topadi va avtomobil unchalik qimmat bo'lmaydi. Test drive'ni esa keyingi videolarga qoldirdik. Sababi, avtomobilning kattaroq hajmga va ko'proq quvvatga ega bo'lgan dvigateli versiyasi kelishini kutamiz yoki sizning fikringizga qarab qaysi avtomobil bilan solishtirsak, ana o'sha bilan raqobatchisi bilan solishtirgan holda test drive'da texnik xususiyatlarini aytib o'tishga harakat qilamiz. Men avtomobilni albatta o'zim haydab ko'rdim. Xuddi o'sha shahar uchun mo'ljallangan tarang va yoqimli podvesika bilan jihozlanganini insight sifatida sizga aytib qo'yishim mumkin va keyingi qiziqarli va foydali videolarda ko'rishguncha siz bilan xayrlashib qolaman. Xayr do'stlarim, salomat bo'ling.